bizga quyidagicha tenglama berilgan bo'lsin ikkita chiziqli ikki hadlarning ko'paytmasi shaklida 2x 1 ko'paytirilgan x 4 to'rt barobar nolga va bizdan so'raldi mana shu tenglikni qanoatlantiradigan x ni yoki ikslarni toping boshqacha qilib aytganda tenglamani yeching degan vazifa qo'yildi bu yerda ikkita ifoda bir biriga ko'paytirilgan ekan mana ko'rinib turibdi mana bu birinchi ifoda 2x minus bir va ikkinchi ifoda bizda ik 4 ga teng va biz shu ko'paytmani 0 ga tenglashimiz kerak ya'ni x ning o'rniga shunday qiymatlarni qo'yishimiz kerakki natijada mana shu ikkita 2 hadning ko'paytmasi 0 ga teng bo'lsin bu xuddiki mana bunday holatga o'xshaydi ya'ni mos keladi ikkita son ko'paytirilgan a ko'paytirilgan b keling bni boshqa rangda ifodalaymiz a ko'paytirilgan b barobar nol mana shunday ko'rinishda ifoda berilgan ikkita sonning ko'paytmasi qachon 0 ga teng bo'ladi qachonki a yoki b 0 ga teng bo'lsa yoki ularning har ikkisi 0 ga teng bo'lsa keling mana shuni yozib qo'yamiz mana shu fikrni yozib qo'yamiz a yoki b 0 ga teng bo'lsa mana 0 ga teng bo'lsa ga teng bo'lsa boshqa bir holat a va b ning har ikkisi 0 ga teng bo'lsa a va b ning har ikkisi har ikkisi 0 ga teng bo'lsa 0 ga teng bo'lsa mana shu shart qanoatlantirilsa ya'ni ko'paytuvchilarning bittasi yoki har ikkisi 0 ga teng bo'lsa ko'paytma ham <muchem>, 0 ga teng bo'lishi mumkin bu yerda hozir mana bu 2x 1 xuddiki a ning o'rnida turibdi va x 4 esa b ning o'rnida turibdi va ko'paytma 0 ga tenglangan qachon ko'paytma 0 ga teng bo'ladi qachonki mana birinchi holat a yoki b 0 ga teng bo'lsa ya'ni 2x 1 yoki x 4 0 ga teng bo'lish kerak yoki mana ikkinchi holat a va b ning ya'ni har ikkala ko'paytuvchining qiymati nolga teng bo'lishi kerak demak ikki x minus bir ham x plyus to'rt ham nolga teng bo'lgan holatlarda ko'paytma nolga teng bo'lar ekan endi biz qaysi biri nolga teng bo'lishi mumkin ekan deb o'ylab o'tirmaymizda har ikkala ko'paytuvchini navbati bilan nolga tenglab chiqamiz demak birinchisida ikki x minus birni 0 ga tenglaymiz ya'ni 2 ya ya x minus 0 ga teng bo'lishi kerak yoki yoki mana bu x 4 0 ga teng bo'lishi kerak endi biz mana bu ikkita chiziqli tenglamani ishlaymiz o'ylaymanki siz chiziqli tenglamalarni ishlashni bilasiz bu yerda hozir tenglikning har ikkala tarafiga birlarni qo'shib yuboramiz mana bu tenglamada va chap tarafda tenglikning chap tarafida 2 x qoladi o'ng tarafida esa 1 hosil bo'ladi va tenglikning har ikkala tarafini ga bo'lib yuboramiz natijada mana bu ikkilar qisqarib ketib x ning 1 taqsim ga tengligi kelib chiqadi va bu 1 taqsim ikki mana shu tenglamaning yechimlaridan biri hisoblanadi ikkinchisini ham ishlab qo'yamiz so'ngra tekshiramiz bu yerda tenglikning har ikkala tarafidan to'rtlarni ayirib yuboramiz mana natijada plus to'rt minus to'rt o'zaro qisqarib ketib x barobar minus to'rtga ke tengligi kelib chiqadi endi bir taqsim ikkini va minus to'rtni navbati bilan mana shu yerdagi ikslarning o'rniga qo'ysak haqiqatan ham natija ga teng bo'ladi misol uchun bir taqsim ikkini olib ikslarning o'rniga qo'yib chiqamiz 2 ko'paytirilgan bir taqsim ikki minus bir ko'paytirilgan ikkinchi qavsda x, ya'ni bir taqsim ikki plyus to'rt bu haqiqatan ham 0 nolga teng bo'ladimi ha 0 nolga teng bo'ladi chunki 2 bilan 2 qisqarib ketadi birdan birni ayirsak mana bu qavs yoki mana shu qavs ichidagi ifoda 0 ga teng bo'ladi mana bu esa to'rt butun 1 ga teng har qanday sonni 0 ga ko'paytirganimizda baribir ko'paytma 0 ga teng bo'laveradi ikkinchi mana bu yechimni ham qo'yib tekshiramiz 2 ko'paytirilgan minus to'rt minus bir bu birinchi qavs ichidagi ifoda ko'paytirilgan ik plyus to'rt iks plyus to'rt va bu ko'paytma ham 0 ga teng bo'ladi chunki mana bu ikkinchi qavsning ichidagi ifoda nolga teng bo'lib qoladi minus 4, plyus to'rt ular 0 bo'lib ketadi mana bu yerda esa minus sakkiz minus, bar, minus, minus naham, demak, nin, eken, bir, bir eken, isa, minus to'qqiz hosil bo'ladi minus to'qqizni ham 0 nolga ko'paytirsak nol chiqadi demak mana shu tenglamamizning ikkita yechimi bor ekan ulardan biri bir taqsim ikkiga teng ekan ikkinchisi esa minus to'rtga teng ekan boshqa bir misolni ko'rib o'tamiz bizga quyidagicha funksiya berilgan bo'lsin fx barobar x minus besh hamda ko'paytirilgan 5x plyus ikki mana shunday ko'rinishda işte funksiya berilgan va savol quyidagicha funksiyaning yozib qo'yamiz funksiyaning nollarini toping nollarini toping mana shu vazifa qo'yilgan endi funksiyaning nollari deganda nimani tushunishimiz kerak yoki funksiyaning nollarini toping degani bu qanday savol funksiyaning nollari bu shunday sonlarki bu sonlar x ning o'rniga qo'yilganida funksiyaning qiymati 0 ga teng bo'ladi savolni biroz boshqacharoq qo'yamiz ya'ni mana shu funksiyaning nollarini toping degan savolni biroz boshqacharoq yozadigan bo'lsak x ning qanday qanday qiymatlarida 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 fx 0 o'rinli bo'ladi o'rinli bo'ladi mana shunday tushunishimiz ham mumkin funksiyaning nollari degan atamani ya'ni x ning o'rniga qanday sonlar qo'yilsa funksiyaning qiymati 0 ga teng bo'ladi mana shu tenglik to'g'ri bo'lish kerak o'rinli bo'lishi kerak uning uchun biz mana bu x 5 va 5 x 2 ko'paytmani 0 ga tenglashimiz kerak bo'ladi x minus besh ko'paytirilgan besh ik 2 ni biz 0 ga tenglaymiz va bundan oldin ko'rib o'tgan tenglamamizga o'xshash tenglamani tuzib oldik ikkita ifoda ya'ni ikkita qavs bir biriga ko'paytirilib 0 ga tenglangan yechimni topish uchun ya'ni tenglamani ishlash uchun biz har ikkala qavsning ichidagi ifodalarni ya'ni har bir ko'paytuvchini alohida alohida 0 ga tenglab chiqishimiz kerak x minus 5 ni 0 ga tenglaymiz va 5x plus ni ham 0 ga tenglaymiz yoki boshqacharoq aytadigan bo'lsak x minus 5, 0 ga teng bo'lishi kerak yoki besh ik 2 0 ga teng bo'lishi kerak deb aytamiz shunda ko'paytma 0 ga teng bo'ladi mana bu tenglamaning yechimi x barobar ga teng ya'ni 5 dan 5 ni ayirganimizda 0 chiqadi mana bu tenglamamizning yechimi esa avval ikkini ayirib tashlaymiz tenglikning har ikkala tarafidan va 5 x barobar minus ikki hosil bo'ladi so'ngra tenglikning har ikkala tarafini 5 larga bo'lib yuboramiz mana bu 5 lar qisqarib ketib x barobar minus ikki taqsim besh hosil bo'lar ekan demak ikkita yechim bor birinchi yechim ikkinchi yechim 5 va minus ikki taqsim besh mana shu funksiyaning nollari hisoblanar ekan nima uchun chunki 5 yoki minus ikki taqsim beshni mana shu ikslarning o'rniga qo'yganimizda funksiyaning qiymati haqiqatan ham 0 ga teng bo'ladi ya'ni mana bu funksiya uchun quyidagi yozuvni yozishimiz mumkin f 5 0 ga teng bo'ladi va f minus ikki taqsim beshda ham ga teng bo'ladi klarning o'rniga 5 yoki minus ikki taqsim beshni qo'yganimizda funksiyaning qiymatlari 0 ga teng bo'ladi shuning uchun ham 5 va minus ikki taqsim beshni biz funksiyaning nollari deymiz